Qo'qonning Qo'qon jamoasini qabul qiladi. E'tiboringiz markazga hali kela jamoaning maydonda harakat qilayotgan asosiy tarkiblarini tanishtirib o'tamiz. Mehmonlarimiz Qo'qon jamoasi maydonda futbolda harakat qilishmoqda. Darvozada 21 raqamda Muzaffar Abdullayev, 3 raqamda Bobur Akbarov, 9 raqamda Shuhrat Berdiyev, 10 raqamda Quvonbek Ro'ziyev, 14 Masal jamoamiz tarkibida o'zgarish bo'ldi. Maydonda 7-chi raqam ostida to'xtalgan Ifiyali Ifiyali o'rniga 6-chi raqam ostida Sirojiddin Rahmatullayev tushirildi. Shuningdek Yeah.
Salmon'dan.